Joriy yilning fevral oyidan boshlab viloyatning Samarqand shahri va Urgut tumanini bog'lovchi temir yo'l qurilishiga kirishilgan edi. Uzunligi 55 km bo'lgan yangi tarmoq Tosh temir yo'l loyiha maslati cheklangan jamiyat tomonidan ishlab chiqilgan bosh reja bo'yicha zamonaviy muhandislik yechimlari hisobga olingan holda barpo etilmoqda. Samarqand shahar hududidan bog'lanuvchi yangi temir yo'l tarmog'i Jomboy tumanidagi Man zavodi yaqinidagi 4R238 avtomobil yo'lini kesib Zarafshon daryosi bo'ylab o'tadi va ushbu daryo ustidan barpo etiladigan ko'prik orqali Urgut tumaniga boradi. Temir yo'l tarmog'ini tortish tadbirida ishtirok etgan viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Aziz Boboyev yangi temir yo'l tarmog'i aholining uzoqini yaqin qilishi, turizm, savdo-sotiq va ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni eksport qilish imkoniyatini yanada oshirishni ta'kidladi. Hozirgi kunda temir yo'l yotqizish uchun asos qismi, ya'ni tuproq ishlarini qariyb 25 kilometrlarni bajarib bo'lganmiz. Bugungi kunda hozirgi holatga bizlar temir yo'l yotqizish ishlarini boshlaydigan bekatdamiz. Samarqand shaharidan chiqib keladigan temir yo'lni Urgutga olib boradigan nuqtasida turibmiz. Bizlarda hozirgi kunda vokzal qurilish ishlari ham boshlangan. Kontakt tarmoqlari qurilish montaj ishlari ham olib borilmoqda. Ya'ni bu kontakt tarmog'i elektrovozlar harakatlanishi uchun. Mazkur temir yo'l o'tadigan 55 km yo'lning 25 kilometrida temir yo'l tarmog'i tortish uchun qurilish montaj ishlari olib borilgan. Shuningdek, ikkita vokzal qurilishi boshlangan bo'lib, birinchisi Urgut shahrida, ikkinchisi Urgutning Tojikiston Respublikasi bilan chegaradosh Jartepa hududida bo'ladi.